Жаноб Расул деген санаткор бор. Yetimga o'xshab konsertiga borasan. Ketaman men bo'ldi. O'ynamayman bular bilan dedi. Pulni bersan olmayapsiz. Ha bu yangi chiqqan pul. Yo'q, so'm ber. Yevro olmaysizmi? O'z faoliyatini to'xtatdi. Sen nima qilyapsan? Qilyapti. Masmi yaxshilik qilyapti. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan kamina hamra klub murolim. Siz UzBoomTv kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, yangiliklarimiz juda ham ko'p yig'ilib qolgan. Bu haqida show biznes va o'zimizni yaqindagi futbolimiz haqida ham xabarlar bor va internet tarmog'ini portlatgan xabarlarimiz juda ham ko'p. Aziz obunachilar, bemalol joylashib o'tiring. Choy poylarini kenni ham aytib qo'ysangiz, albatta damlab sizga siqina olib kelib beradi. Qani unda biz boshladik. Birinchi futbol xabarimizdan boshlaymiz. Oxirgi 2 kunda deyarli ko'plab bizni obunachilarimiz yo bo'lmasam tomoshabinlarimiz shu futboldan achinarli holatda xafa bo'lib yurishdi. Shu orada Odil Ahmedov ham shu oxirgi o'yindan so'ng tark etmasa bo'lmaydigan holatga kelib qolgan edi. Odil Ahmedov shaxsan o'zi Instagram tarmog'ida va o'zining internet tarmoqlarida shunday bir xabar bilan chiqdiki, ya'ni O'zbekiston Respublikasini terma jamoasidan tark etgani haqida xabar berdi. Keyin shu orada azizlar Odil Ahmedov oxirgi 4 yil ichida mana tark etaman, ana tark etaman deb mana hozirgi уже ofitsialni shu yil 2021-yilda ketaman men bo'ldi. O'ynamayman bular bilan dedi. Endi bilmadim, Odil Ahmedov o'rniga boshqa bir yana bir yangi futbolist keladimi yoki yo'q, yo bo'lmasam Odil Ahmedovdan aka yaxshi o'ynaydiganlar bizni terma jamoamizni ko'taradimi yoki yo'q, albatta bilmayman. Siz nima deb o'ylaysiz, obunachilar? Albatta fikringizni yozib qoldiring. Va shu orada terma jamoamizni boshlig'i, ya'ni murabbiysi Abramov ham o'z faoliyatini to'xtatdi. O'zi har yili shunaqa, agar bilsanglar, shu 4 yil 5 yilda bir chempionat bo'ladi. Agar chempionatda mobodo chiqib qolsak, ha, biz chiqdik deb ularda tili uzun bo'ladi. A, yeb olsak, sekin-sekin o'zini joyini bo'shatib beradi. Lekin bu Abramov ham oxirgi shu Babayanovdan keyin o'zini bir yaxshi ko'rsatishga harakat qildi. Babayanovni agar bilsanglar, biz Moskvada ham apros qilganmiz. Ko'plab muxlislar uni basharasiga ugri chiqsin deya so'kib yuborishgan, chunki oxirgi 4 yil 5 yil hech bir o'zgartirish qilmagan edi. Xuddi shunday mana ikkinchi shans ham o'z nihoyasiga yetdi va Abramov o'z faoliyatini O'zbekiston Respublikasining terma jamoasida yakunladi. Undan keyin hali kim o'tirishi noma'lum. Agarda bu haqida siz to'liq ma'lumot, futbol haqida to'liq ma'lumotlar bilmoqchi bo'lsangiz, albatta futbol kanalimizni opisaniyada qoldiraman. Aziz obunachilar, o'tib O'zbekiston Respublikasining terma jamoasi yutayotgan xabarlarni ko'rishingiz mumkin. Ajab emas, shunday xabarlar ushbu kanalimizda chiqib qolsa, futbol xabarlarimiz opisaniyada. Aziz obunachilar, show biznes kundan kunga odamlarni esidan chiqib ketayotgan bir vaqtda men sizlarni esinglarga shunday sop qo'ymoqchiman. Bilasizlar, Janob Rasul degan san'atkor bor va ushbu san'atkor hali sapsari sochlari, qoraqana qisqasi Qoraqalpog'iston xalq artisti, Xorazmda juda ham muxlislari ko'p, adashmasam Toshkentda ham stadionlarni to'ldiradigan, lekin oxirgi payt ijodi albatta ko'pincha YouTube kanalda blogerlik sohasida bo'lib qolganini biz ko'rib guvohi bo'ldik. Janob Rasul qiynalganlarga, ya'ni shu invalidlarga yo bo'lmasam uyi yo'q insonlarga juda ham katta bir hissasini ko'rsatdi. Albatta o'zini auditoriyasidan foydalangan holda, o'zini cho'ntagidan ham milliard sarfladi demayman, no auditoriyadan foydalangan holda Sardor Rahimxon yo bo'lsa boshqasi, Sardor Rahimxon Xorazmga borib odamlardan 1000 dollar ham chiqmadi degandek, mana hisob qo'shsangiz hech bo'lmasa 1000 dollarmi, 1 million so'mmi? Janob Rasul lekin uni demasdan shu o'zini muxlislaridan pul yig'ib yordam berdi ancha-muncha odamlarga. Kerak bo'lsa to'y ham qilib berdi. O'zini hurmatiga, o'zini obro'siga ega bo'ldi san'atdan tashqari. No, aziz tomoshabinlar, shu orada, shu paytda bir razgar bo'layotgan paytda Jasur Hamrayev degan jurnalist bor, YouTube tarmog'ida o'zini kanali, o'zini obunachilarga ega va o'zini Instagram sahifasida primoy efirda shunday bir gaplar gapirib qo'yganki, internet tarmog'ini bu portlatib tashladi. Ya'ni 1000 marta gapirgandan ko'ra 1 marta ko'rsat degan gap bor. Siz ham hozir menga aytishingiz mumkin, Murolim, bidir-bidir qilmasdan proof, доказательство покажи deysiz. Вот, bo'ldi, so'kmanglar, mana ko'rishinglar mumkin. Janob Rasul, yaxshilik qilyapti, sen nima qilyapsan? Qilyapti. Masmi, sen yaxshilik qilyapsan, yaxshilik qilyapsan. Qattan bilasan, keyin nima qilayotganini, qanaqa yaxshilik qilyapti. Sen soqqan shili
yuyib yuritsang o'xshagan dabbalar pul to'lab ashi yetimga o'xshab konsertiga borasan yetimga o'xshab burning oqizib janob rasul desalar qo'ygan sanga o'xshaganlarni rasulning ham boshqasi ham insonmi xotirma mani ashurachidan nima kutib bo'ladimi oqibat kutib bo'ladimi Jasur Hamrayevni fikriga men qo'shilmayman, chunki san'atkorlar haqida juda ham bir atritsiyatsiyali fikrlar bildirib o'tgan. Da hozirgi kunda san'atkorlar bir-birini g'ibat qilishdan, yo bo'lmasam bir-birini yomonlashdan, bir-birini kerak bo'lsa orqasidan pichoq urishdan boshqa narsaga yaramay qo'ygan, qo'llab-quvvatlash degan narsa to'g'risi o'zbek blogging kanali bo'layotgan bo'lsa, san'atkorlar ham xuddi shunday bo'lgan paytida. No, hozir uja yoshlari o'tib, sekin cho'ntagida pullari ko'paygandan keyin bir-birini hurmat qila boshlashdi. No, baribir ham hech qanaqa biror bir san'atkor o'zini Instagram sahifasiga chiqib turib, "Ey, bu Jasur Hamrayev jurnalist bekarga bekor aytyapti bu narsani, yo bo'lmasam yolg'on gapiryapti. Ответ, yo bo'lmasam zashita yo'q." Hammasi chekada turadi, a bloggerlar har doimgidek yana qo'llab shunday bir himoyalashadi. Siz nima deb o'ylaysiz, aziz obunachilar? Shu Jasur Hamrayev Janob Rasul haqidagi fikriga qo'shilasizmi yoki yo'q? No, men Janob Rasulni yomon tarafini ko'rmaganman. Tochka zreniya shu san'atkor tomonlama yo bo'lmasam shu qilayotgan xayriya ishlari tomonlama ham men yomon joyini yo bo'lmasam atritsiyatsiyali taraflarini ko'rganim yo'q. Siz nima deb o'ylaysiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Bizga qiziq bo'ladi. No, shaxsan Jasur Hamrayev menimcha ozgina oshirib yubordi. Bu shaxsan o'zimning fikrim. Ozoda Nursaidova konsertga kirib kelgandan beri albatta shov-shuv xabarlar juda ham ko'p bo'lmoqda. Ya'ni Ozoda Nursaidovani ham primadonna deyishadi O'zbekistonda, chunki 20 yillik san'atga ega, obro' e'tiborga ega, orada bir 10 yil ham zapretda bo'ldi. No, zapretda bo'lishdan qat'iy nazar, shu konsert bitada 7 kun deyarli konsert berib, o'zini muxlislarini oldiga jalb qildi. Lekin shu to'ylar ham bo'ladi, san'atkorlar bilasiz, ko'pincha to'ylarga chiqib soqqa qiladi. O'sha to'yga chiqishi ham kamida bir 5000 dollar. Da, oladiganlar bor. Siz bilan biz omad silkani reklama qilib qo'ysak, kommentariyada yomon gapiradigan odamlar bor. No, biz to'yga 5000 dollarga bir orzu bo'lsa kerak chiqish. No, baribir ham Ozoda Nursaidovani shu 5000 dollar to'lab, balkim 5000 yoki birrovga, bir 3-5-600 yo 1000 dollarga chaqirgan va to'yga kelganidan so'ng, bilasiz, boshlovchilar ba'zida shoshilib qoladi. Men o'zim ham boshlovchilik bo'lganimda shoshilib, ba'zida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artsam deb yuboraman, lekin u o'zini uyida ham xizmat ko'rsatmagan. No, men shuna deb yuboraman, xato. No, biz home stemga ham bandamiz, nima endi, xato bo'ladi. Xuddi shunday boshlovchi latofatli Ozoda Nursaidova deb yuborgan. No, u yerda hozir ming marta gapirgandan ko'ra bir marta eshitib ko'rsatgan yaxshi. Kella ko'ramiz o'sha. Latofatli xonanda Ozodaxon Nursaidovani taklif qilsam, bu yerdagi o'rtakashlarimizga aytib qo'ymoqchiman, men 20 yil san'atdaman, 20 yildan beri. Faqat latofatli emas, men xonandaman. Shuni ham eslab qo'yinglar, sizlar san'atga yetib kirgan bo'lsanglar kerak. Aloqalar bormi san'atga yo'qmi bilmadim, sog' bo'linglar, xo'pmi? Ozgina xulosa to'rganingiz. Qani ketdik. Endi siz tushunmagan bo'lishingiz mumkin, tam Murolim nima dedi bu, nima bo'ldi, nimaga Ozoda Nursaidova farosat haqida gapiryapti, ya'ni farosat haqida gapiryapti desangiz, men sizlarga tushuntirib bersam, Ozoda Nursaidova shu latofatli, jozibador xonanda deb turib chaqirish kerak ekan, shuni bizga tushuntirib qo'ydi va shu boshlovchilarga shuto farosatni ishlatinglar, sizlar endi san'atga kirgan bo'lsanglar, men 20 yil san'atdaman. 20 yil san'atdaman, поэтому знайте своё место deganda shu tushuntirib qo'ydingizlar. Bu haqida ham batafsil ma'lumotlar agar yana dalnayshim bo'lsa, uzr so'rab chiqishimiz mumkin. Albatta, video rolik ostiga like bosib, kommentariyada o'zingizning fikringizni bildirib qoling azizlar. Azizlar, 2-3 kun avval pul, yangi pul chiqdi, 20 minglik menda ham bor edi, hozir olib kelaman. Mana pul, yangi pul azizlar. Qadandir kelib qoldi, rahmat o'sha bergan odamga. Shu pulni ko'chada tanishmayaptikan i O'zbekiston Respublikasini Markaziy bankidan 20 ming so'mli. Lekin buni qalbakilari ham hozirgi kunda kam emas, chunki internet tarmog'ida biz video roliklarga duch keldik. Bu yangi pulni, mana yangi pulni kellar, men ko'rsataylik. Qalbakilashtirayotganlar ham kam emas ekan azizlar. I keyin buni cho'ntakka solib qo'yamiz, ishlatamiz keyin. Shuni ko'chada tanimayotganlar ham bor ekan. Kellar bir
ko'rsak. Mana bu pul. Bu pulni bersan olmayapsiz. O'zimizdan pul emasmi? O'zimizni pul emasmi? O'z o'qib ko'ray mana, nima yozibdi? Son berurim. Olmaysizmi buni? Nega? Son bering, bering. Bering sigaretni. Son yaxshi-da bu. Yevro olmaysizmi? Nechul bo'ldi? Nechul bo'ldi? 20 etdim. Bo'lmadi. Ha, yaxshi. Menga son ber. Ha, bu yangi chiqqan pul. Yo'q, son ber. Ho'p. Davlatning puli mana u. Yaqinda chiqdi, kecha chiqdi. Oling? Yo'q, yo'q. Son bering. Sharmanda qilasizlarmi? Odamlar topolmayapti, yangi chiqqan puldi. Voy. Shuning. Tushunmadim men. Yana bering, men mayda pul. O'zbekistonning puli olaveringda. Son bering. Bu pul haqida nima deya olasiz? Ko'p ushaganlar, masalan, ko'pincha buni qalin deb o'ylashdi, yo bo'lmasam shu vodostoyki deb o'ylashdi. Biz ko'chada apros qilmoqchimiz. Albatta, shu videorolik kommentariyasiga yo bo'lmasam 1000 dan oshiq like yig'ilsa, biz bu pul haqida odamlarning fikrini ham bilib o'tamiz va eksperiment ko'ramiz. Yomg'irda, masalan, cho'ntakda tursa, ho'l bo'lib ketsa, bu pul chidamlimi yoki yo'q, albatta sinab ko'ramiz. Sizlar bilan Kamina Kamtan Hamrakulov Murolim bo'ldi. Videorolik ostiga like bosing va kanalimga obuna bo'ling. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling. UzBoomTV kanaliga xizmat qilaman.